Hurmatli Yangiqo'rg'onliklar va tumanimiz mehmonlari, Yangiqo'rg'on markazida sohil oshxonasida ish faoliyatimizni olib borayotganmiz. Do'st birodarlar, oilaviy kelib, bemalol mehmonimiz bo'lib ketishinglar mumkin. Barcha sharoitlar mavjud. Chiroyli shinam kabinalar, har bitta xonamizda televizor, konditsionerlar, ovqatlarimiz, milliy ovqatlarimiz sifatli va arzon. Kelib, bahramand bo'lib, chiroyli dam olib ketinglar. Doim xizmatinglardamiz. Oshxonamizga oldindan joy band qilib kelish uchun 93 bilan 155 56 66 telefon raqamlariga murojaat qilasiz va barcha turdagi zakaz ovqatlaringizni chiroyli vaqtida sifatli qilib tayyorlab qo'yamiz. Sizlarga biz doim xizmat ko'rsatishdan mamnunmiz.